Yurtimizda yashil energiya manbalarini shakllantirish bugun kun tartibida. Joriy yilning o'zida 18 ta quyosh elektr stansiyasi barpo etilib, xonadonlarga beriladigan elektr energiyasi 50% ga ko'payadi. Bundan tashqari tadbirkorlar, ijtimoiy soha va aholi xonadonlarida 1700 megavatt quvvatli quyosh panellarini o'rnatish ko'zda tutilgan. Bugun ushbu yashil tashabbus Qoraqalpog'istonliklar, xususan Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasi xizmatchilari tomonidan ham qo'llab-quvvatlanmoqda. Joriy yil Qoraqalpog'istonda aynan ko'p qavatli uylarning tom qismida 0.7 megavatt, shuningdek aholi xonadonlarida 6.7 megavatt quyosh panellarini 19.8 ming litr quyosh suv isitgichlarini o'rnatish rejalashtirilgan. Biz esa bugun Taxiatosh tumanidagi aholi xonadonlarida o'rnatilgan yashil energetika manbalari bilan tanishamiz. Davlatimiz rahbari tomonidan xalqimizga bir qator imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Ya'ni aytib o'tadigan bo'lsak, o'z ehtiyojlardan ortib qolgan har bir kilovat soat elektr energiyasi uchun 1000 so'mdan sotib olinib, har oyda hisob-kitob qilib boriladi. Mablag'lar xonadon egasining plastik kartalariga o'tkazib beriladi. Ushbu quyosh panellari va quyosh suv isitgichlarini xarid qilishda uydan chiqmagan holda online energymarket.uz platformasi orqali buyurtmani rasmiylashtirish amalga oshirildi. Albatta, davlatimiz tomonidan berilayotgan bunday imtiyozlardan xursand bo'ldik. Men o'zim uyga 1 kilovatt quvvatga teng quyosh panellari hamda sig'imi 200 litr bo'lgan quyosh suv isitgichlarini o'rnatdim. Hozirgi qish mavsumiga qaramasdan quyosh panellari o'rnatilgan quvvatlarda ishlab kelmoqda. Yoz mavsumida bu ishlab chiqarish quvvati yanada oshadi, ya'ni 95-100%gacha ishlab chiqaradi. Mazkur stansiya orqali yiliga 8000 dan 10000 kilovatt soatgacha elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Soda qilib aytganda, har bir xonadon oyiga elektr energiyasi uchun o'rtacha 250 000 so'm mablag' sarflagan bo'lsa, ushbu quyosh panellarini o'rnatgandan keyin elektr energiyasi uchun sarflangan mablag' 40-50% ga tejalishiga erishiladi. Biz o'zimizning shaharimiz uchun 1 kilovatt elektr energiyasining quvvatligini hamda 200 litrlik sig'imga ega bo'lgan suv isitgich panellarini o'rnatdik. Qis mavsumi bo'luna qaramasdan bu belgili bir miqdordagi elektr energiyasini chiqarib bermoqda. Biz shaharimizda oltinsanmiz. Oldinlari misol uchun buni qurdirardan oldin ayni 650 kilovatt tok sarflaydigan bo'lsa, elektr energiyasini sarflaydigan bo'lsa, hozirgi vaqtda 350 kilovatt elektr energiyasi sarflanmoqda. Bu 50%ga shikemga tejalishlarga olib kelmoqda. 2023 yil 1 apreldan boshlab yashil energetikadan foydalangan xonadonlarda moddiy manfaatdorlik yanada oshadi. Ya'ni elektr ta'minoti korxonasi xonadon egasidan elektr energiyasining 1 kilovatt soatini amaldagi tarif bo'yicha o'rtacha 1000 so'mdan sotib oladi. Ma'lumot uchun elektr ta'minoti korxonasi aholiga 295 so'mdan sotadi. Bunda tadbirkorlik faoliyati deb hisoblanmaydi va hech qanday soliq to'lamaysiz.